Xo'sh, hammaga assalomu alaykum. Samimiy Ravshan aloqada. Sizlarga bir ikkita ma'lumot aytib o'tishimiz kerak. Chap yelka singan, temir qo'yilgan. Chap oyoq вообще yo'q. O'ng oyoq singan, yaxshi bo'lgan. Ko'z 80% zreniya yetkazib berib, qaytib hozir yaxshi bo'lgan 50% cha bor. Yorug'lik yomon hozir. Yana o'ng bo'yinda kateter bor. O'ng qo'l fristollar uchun operatsiya qilindi. 5 ta chok tushgan. Nima? Yana mayda chudalar bor hali, hammasi zo'r. Va bularni hammasini yengib yaxshi bo'lib ketishimga eng katta sabab bu oilam. Ayolim, onam, dadam, farzandlarim. Shular sabab kuch topib, men hozir oyoqqa turdim, aniqroq aytganda. Oila bu eng kuchli motivatsiya ekan. Eng kuchli ekan. Oilangiz uchun harakat qilganini ko'rib, farzandlaringizni ko'rib, baribir yashagingiz kelar ekan.